Uylanamiz, xola qizlar bormi? Sizgami? Yo'q, akamga. Endi 30 ga kiradi, hali uylanmagan. Ha, o'tirib bo'pti. Если что, meni cholim yo'q, nevaralarim bor. Ko'ryapsizmi, daddo? Bo'ldi, pishdi, endi hamma yo'q. A senga qayerdan topamiz qizni? Ha, bo'pti deyaver. Ha, zato pensiyasiga yashayverasan, to'g'rimi o'g'lim? Yo'q! Men jonim endi yo'q. Hayotimga bu kabul ko'zlar yo'q. Xumorim dilarim endi yo'q. Nima baqiryapsan molga o'xshagan? Allohu akbar. Yuring o'g'lim, bog'chaga kech qolasiz. Begim, bog'chadagi qizlarga qaramang a. Men ko'zim faqat sizni ko'radi, quyoncham. Uyda lapatki bormidi, daddo? O'zimni tiriklik kelaverman. Uka, menga o'rgat, dadamizni qanaqa sehrlading? Dadum, dadum. Qaysi suyakka qadaldi? Uylaysizmi, yo'qmi? Uylamasam nima qilasan? Hazillashmayapman, dada. A, kes, kes. A, biz ham ko'raylik, kes. Uka, endi nima qilay? Kesanin ekan, qutulasiz. O'zi bundan boshqa narsam yo'q. Bang.